Gentra so'ragan obunachilarimizga 2013 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Tonirovkalarga ruxsati bormi aka? Tonirovkalarga. Yo'q, bo'lmaydi tonirovka. Variantiga ham bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? Telefon qilib kelishsa bo'ladi. Mana akalar yana 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Registrator ham bor. Registrator bor. Mijikarami? Mijikari ham bor. Qasini. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2018 oxiri 2019 boshi Gentra mana. Mana avtomashinaning to'liq ko'rinishi. Toshkentda mashinasi. Shu yerdan bitadi dokumentlar hammasi. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Variantga ham berasizmi? 15 million yetmasa beramiz. 15 million bo'lsa, variantga kutib tursa bo'ladi. Gentra so'ragan obunachilarimizga 2013 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Sakka diskalar bilan 16lik sakka diskalar qo'yilgan. Mana bu avtomashinamiz 1.8 motorda kelar. Shuna reduktorlarimiz, metallarimiz ustunlikda qilingan. Hop, baronlarimiz 17lik uyradi o'shda. Qadar. Salonni ko'ramiz. Salon eshigi yaxshi. Qoridlar bor. Chiqonlar yaxshidan qo'yilgan, barlarimiz ham bor. Probeg qancha bo'lgan? 2013 bu. 2013? 2013 Lacetti 2020 kuzov qo'yilgan, Gentra kuzov, yangi kuzov qo'yilgan. Aha, yangi kuzov qo'yilgan ekan avtomashinaga. Probeg qancha bo'lgan? Probeg aka, real probegi 151 mingmi qanchada? Aha, 151 ming real probeg. Hozir ochib ko'ramiz. 151 519 bo'lgan aka. Aha, 151 ning 519. Orqa tomon tonirovkami? Tonirovka aka, bitta ham orqa kraskasi yo'q, to'ppa. Bitta ham kraskasi yo'q, hammasi joyida. 2020 kuz, yangi kuzga qo'yilgan. Aha, hozir orqalarini ko'raylik. Tonirovkalarga ruxsati bormi aka? Tonirovkalarga. Yo'q, bo'lmaydi tonirovka. Aha, metallari ham bor, tonirovkalari. Orqasini ham bir ochib qo'yasizmi, orqasini metallarini bir ko'ray. Mana akalar, orqasini. Temir metan ko'rdik. Zapas balonlari mana. Hammasi yaxshi holatda turibdi. Spoilergacha bor akalar. Mana yon tarafdan bir ko'rsataman. Mana yon tarafdan ko'rinishi. Narx qancha bo'lyapti aka? 85 deyapti. 85 million narxicha. Varianti? Variantli bo'ladi. Variantiga ham bo'ladi. Boshdan qanchasini bersa? Kelishlarda. Telefon qilib kelishsa bo'ladi. Aha, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 91lik 518 400. Necha deysiz? 91lik. 91lik 518 400 mi? Mana akalar yana 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Motorlarni ko'rib o'tamiz. Bunda mana aka metan ustanovka qilingan akalar, akkumulyatorlarimiz yangi. Buni mana zapravka, katovka, ballona svishi deyapti. Mana tarafidan ko'rsiz. Denov mashina bozori. Baronlarimizni ko'rsatib o'tamiz, baronlarimiz ham yangi holatda turibdi. Salon eshigi yaxshiliklari, polik chiqolimiz bor. Probeg qancha bo'lgan ekan aka? 180 ming. 180 ming kilometr bosib o'tgan. Uyda elektratorimiz bor, ha? Mijikar ham bor. Mijikar ham bor. Metallarimiz ham masa bor. Orqa eshigi yaxshiliklari, orqada ham polikimiz, chiqolimiz hammasi bor ekanlar. Mana o'n tarafidan ko'rinishlari. Temir metan. Zapas bo'lgan joyida, hamkorat joyida. Choklarimiz toza. Ko'rdik. Aka, narx qancha bo'lyapti? 90 million narx qo'shyapti. Kraskalar tozami aka? Kraskalar top toza. Variantiga ham bormi? Faqat narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi qanchagacha bo'ldi aka? 85 bo'lgan, berilmagan avtomashina. 85 dan tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi. Telefon nomeringizni berib qo'ying. 91 kodi bilan? 237. 35 35. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan Gentra.
Mana motorlarimiz hali benzinda yuribdi. Mashina. Ko'rsak. Mana holatlari. Tek salonni ko'ramiz. O'zi. Salon eshik avshikalari mana ekan. Polik chiqar hammasi bor. Probeg qancha bo'lgan aka? 50 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Video registrator ham bor. Video registrator bor. Mejikarami? Mejikari ham bor. Orqasini ochtirsiz. Shunka bo'lmaganmi hol? Yo'q. Orqa eshik avshikalari mana ekan. Fabrik qilingan. Mana salonni polik chiqarlari hammasi turibdi. Qanaqa? Orqa oynadan tonirovka. Mana video registratorlar ekan. Mana keyin zapas bo'lmalar joyida turibdi. Ko'rib turibsizlar, hech qanaqa o'zgarish yo'q. Xo'p, hozir mikrofon tushib ketdi. Bu yerda spoilerlarimiz bor ekanlar. Qolgan ma'lumotlarni akalardan so'raymiz. Kraskasi tozami aka? Toza. Kraska toza. Narx qancha bo'lyapti? 115 deyapti. 115 million narx qo'ysa, varianti bormi? Faqat narxiga kelsa bo'ladi. Qayerdiki? Sho'rch tumani avtomashinasi. Savdosi qanchagacha bo'ldi aka? 105 gacha bo'ldi. 105 gacha bo'ldi, berilmagan. 105 dan tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi, ha? Telefon nomeringiz? 99035. 99 kodlar 035 7556. Mana Gentra so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Kulich tegmagan motorlarga mana ko'rib turibmiz holatlarini. Metan ostanovka qilingan avtomashinaga akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Hop, balonlarimiz ham tek yangidek. Salonni ko'ramiz hozir. Salon eshik avshikalari mana ekan, hali polik chiqarib qilinmagan, barlari o'ziniki, audio sistemamiz. Bunaqa. Hozir probegni ko'ramiz. Makruch yo'q ekan. Probeg 86 ming. Ko'rinyaptimi? 86 ming mana. Ko'rindi. Xo'p, salonda aytak boshqa o'zgartirish yo'q, orqasini ko'ramiz. Orqasini ochib qo'ysak. Mana orqa eshik avshikalari. Mana salonni ko'rmiş mana. Shumkasi yo'q? Hozirni kameralar bor. Mana chaq qismlari, zapas bo'lmalar, hammasi. Narx qancha bo'ladi aka? 85 deyapmiz. 85 million narx qo'yishyapti. Varianti? Faqat naqdga bo'lsa kelsa bo'ladi. Denovdikimi? Ha. Denovda o'zini avtomashinasi. Savdosi qanchagacha bo'lgan? 78 bo'ldi. 78 bo'ldi, berilmagan. Endi qanchadan oshsa siz bilan kelishsa bo'ladi? 80. 80 dan oshsa kelishsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 99. 99 kodlar. 126. 126. 88 89. 88 89. Gentra saragan obunachilarimizga 2018 oxiri 2019 boshi Gentra mana. Motorlarimiz mana o'zini motori turibdi ekanlar. Ha, hali hech qanaqa gazlar ustamotga qilinmagan, yangi holatda turibdi. Mana salonni ko'rib turibmiz, yaxshi holatda. Salonni ko'ramiz. Salon eshik avshikalari, mana poligimiz bor, hali chiqarib qilinmagan ekan, bari o'zini barlari. Mana ichki salonimizni ko'rinishi. Probeg kulichimizdan ham ko'rib o'tsak. Kulichimizda ekan, hozir mana ko'rib o'tamiz probegini. 49200. Xo'p. Mana 49200 km masofani bosib o'tgan. Masofani ochib qo'yamiz. Orqa eshik avshikalari, orqada ham poligimiz bor, oldi chiqib yo'q. Mana avtomashinaning to'liq ko'rinishi. Orqasida zapas bo'lmalari hammasi joyiga turibdi. To'g'ri kraskasi toza? Yo'q, bir ay yerga. Aha, narx qancha bo'lyapti, to'g'ri? 115 million deb. 115 million narx qo'yishib, kelishtirib berishar. Ya'ni Denovdikimi, to'g'ri? Denovdikimi? Toshkentda mashinasi. Toshkentda mashinasi. Shu yerdan bitadi. Shu yerdan bitadi dokumentlar hammasi. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Variantga ham berasizmi?
15 milyon yetmese beramiz. 15 milyon bo'lsa, varidga kutib tursa bo'ladi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan 072 072 90 95 25.